Video boshladim. Yo, hammaga salom, sizlar bilan men yana shu markaz Minecraft. Hozir biz yana o'sha Artcraft serverida o'ynaymiz. Skinimga yetmay bermaysizlar. Sal o'zgartirdim. Yana hozir man bu serverni 19 soat 19 soat ichida o'ynadim. Wipe bo'ldi. 6 pullarni topib bo'ldim birpasda. Yana bir gap, hozir man bitta killni bo'lganman. Mana shartsizini ko'rsanglar hayron qolasizlar, masalan, hozir spam qani. Qancha? Hozir men nechinchi o'rinda turibman o'zi? 7-o'rinda turibman ekan. Voy, 7-o'rin bolalar. 7-o'rindaman. Man ko'p vaqt uxladim. Bu mani narsalarimiz, mana mani narsalarim. Hozir man hali baza ham qurmadim. Nechta kesim bor o'zi hozir man? 11 ta kesim bor ekan mani. Bitta o'zi paydo qolgan. Bu serverdagi wipe bo'lganga endi ko'p kishi o'ynayapti. Heliya ham avval kundan beri uncha turibdi. Heliya o'zi necha e'tiborga Heliya yo'q ekan. Vallahi sizlar Artcraft serverga kiringlar. Maslahat beraman. Zo'r o'yin. Zo'r o'yin deyman. Mazza qilib o'ynasizlar. Biraz kelamiz. Bular hozir koordinatalarni ko'rib, chat to'lib ketibdi. Bular man endi mod qo'shganman, ko'ribsizlarki, o'zimni nomimni, ismimni ham ko'rsatib turadi. Bolalar shunga ba'zan video sal qochishi mumkin. Chunki agar videomizdan qilsam, 70, 90, 100 effektgacha chiqadi. Lekin hozir video olsam, mana 30, 40 bo'lyapti. Video olishda agar Optifine o'ynatganimda 150 yoki 200 gacha borishardi. Bu hozir Fabriles sal qotadincha. Man jamoyim ham bor, o'zim yaratganman. Jamoyimni best deb yoz. Nomi best. Короче, yana birga bola sizlarga. Mana Warp Afrikada necha koordinatalar qaranglar. Man bu yerga qarab turinglar. Mana man bu yerga qarab turinglar. Ko'ryapsizlar, nechinchi koordinatalar bor? Nechinchi joy koordinatalar bor? Bunga ovqat kerak. Spawn. Evet. Vallahi man ancha kuchayganman, ko'p narsalar qilyapman. Sizlar nechida kuchaydi? Sizlar anarxiyasi ham bor-ku, bilasizlar. Man anarxiya 2da o'ynayman ko'proq. Pulim ham ko'p, yetib topiladi. Menga ovqat kerak deb o'ylayman. Shop. Ovqat. Yaxshi bo'ldi, shu chiqqan go'sht yo'q. Bola, mana qaranglar, oddiy go'sht, nima oddiy sabzi $65. Olti sabzi nimaga $50-gina? Savol bo'lmish. Hozir. Lekin mana shu oltin sabzi eng ko'p to'ldiradigan ovqat. To'rtta to'ldirdi. Lekin yo'q, yuzirat qo'yapti-ku. Ko'ryapsizlarki, men modam qo'shganman ba'zida. Modlar ham Xo'sh, mana mana sizlar ko'ryapsizlarki, omnisil boltalar, kilkalar, narsalarni o'zgartirgan, faqat nezritniki ular. Mana ko'rib turibsizlarki, ko'rinishi boshqacha hozir. Auksiondan nimalar 100 millionga элитра qo'ygan ay. Bola qanday buncha Imron Shoh Ali Lift deganlar qanday qilib qo'yishgan ekan a? Savolim bor. 30 ming dollar mening 15 kga hozir bola. Bo'ldi, boshlandi. 9 ga 8 hozirga 100 ming chiqmadi. 10 k 15 Soul Speed kumush nima qilayman? Soul Speed hech kimga kerak emas. Yo'q emas. Ё-моё, 800 ming. Bor emas. Ё-моё, 1 million. Rider MC. Mening 100 million. 140 ga. Sensitive 4 muzlar. Xo'sh, Havicon 2 million 222 Bunchalar mablag'i. Ha, yaxshi masala. Deyarli 1 million. Hali hech kim puliga buncha emas shekilli. Hali hech kim puli buncha emas. Man ancha yaxshi 20 soat bo'ldi. Yo'q, bola. 20 soat bo'ldi. Nechinchi o'rinda turibman endi men? Hozir 23-o'rin. Fantaus nima deyapti? Hali bittasi ham yo'q ekan. Porsche bormi yoki Craftmi? Yo'q emas. Nima? System nima? Ha, men voy. Bu nima? Bu nima? Shopmi? Ha, aytgancha bola bu yerda narsalar ham o'zgargan ba'zi. Nima SMP narsalar o'zgarganda seni. Aynan. Endi berlar yashil ko'k ketib oldi. Mana kristal ham yaxshi. Legenda TV. To'xtanglar, buni ko'raylikchi. Bal. Lekin Skechchi W T E o'ynashga ketib qolish kerak. O'ynashga ketibdi. Bular nima? Eldarbek. Yo'q. 10-o'rindagi bu. Ё-моё. Yaxshi. 37 soat. Stream. Eng ko'p shartda 2000 Crash nima? Ikkinchi o'yin yaxshi yomon. Nima, чё, sen kuchli. Erkak odamcha yurmaydi. Mana shu nima bu, bola? 943-o'rin. Nima bu? Sizlar kulyaptimi? Top Shop Buyers. Man 1K sotganman. Sotganman mana uni. Dadam bormi bitta? 300. Nima? 740 sarflagan. Yurdi esa eng ko'pi 740, 46 ga. Bo'lsa 745 ga. Ё-моё. Doim mana shu ko'p narsalar sotib olgan ekan auksion deyman, shopdan. Valyuta. Server quroli Diamond Pixel $200. Server quroli kim taniydi, bola? Man taniyman, youtuber tanlas, короче. Ey, yangi narsalar o'rgandim. Masalan, tovush 10. Ё-моё, buncha Windows 5 ga tosh. Bambuk firmasi uchun esa oladi, lekin ikki nima? Bir staga 2,5 ga mana ikkalasi ham buncha bu kerak bo'ladi bizga. Bambuk 5 ga 20 ga. Valla xullas, shunday. Biza hozir nima qilsak bo'larkan bu videoda? Уже 12 minut o'tib ketdi. Yo, bola. Yo, 6, 7 ketdi. 6, 7. 6, 7. 6, it's nima? Camera it is qancha? It's Luffy 7. Axir bular o'yinda emaslar-ku, ular modellar. Yoki o'yindalar yoki o'sha. O'g'lar o'yindalar. O'yinda emaslar. Nima qilib van bu boltasini gapirmoqda. Boltasi gapirmoqda. Nima? Hech nimaga tushunmadim bro. Nima YouTube'da 100 ta ko'rishlar sifatli video YouTube'da Shorts'da yoki YouTube'da o'rtacha 10 ta tomoshabin stream. Nima media rank. Menda bular borku. Qanday olaman? Faqat Discord'im yo'q-da, bolalar. Discord'im bor, faqat ishlatish bilmayman, bilaman Discord'ni. Kim biladi Discord kimdir ishlatish bilsa, menga yozib olsinlar. Yozib yuboringlar, mana Discord'nikilik. Berib. Ha, 14 minut bo'ldi. Bola kimdir agar men bilan o'ynamoqchi bo'lsa, Artcraft serverga kiringlar. Maza qilib o'ynaymiz. IP'si kommentariyada bo'ladi. Kommentariy emas. Manimcha hozir mana shu yerlar, mana chiqib qo'ygan ekan. Artcraft.uz man mod qo'shgandim, esimda ham yo'q. Mana ko'rib turibsizlar, lekin mana shu server IP'siga kirib o'ynashinglar mumkin. Faqat registrlarda o'tishinglar kerak. 15 minut bo'ldi. Men o'zim haqimda Artcraft serverdagi ma'lumotlar aytdim. Bo'pti. Hammangiz. Hammaga xayr, layk bosib, obuna qo'yinglar. Xayr.